2018-nchi yil dekabrda O'zbekistonda internet 10 barobarga tezlashishi e'lon qilingan edi. Ammo o'tgan bir yil davomida o'zbekistonliklar internet tezlashishi uyoqda tursin, hatto yomonlashib ketgani to'g'risida ko'plab shikoyat qilib kelgani ko'zga tashlandi. Rasmiylar esa o'tgan yilda internet tezligi chindan oshganini ta'kidladilar. Masalan, 2019-yil yozida O'zbektelekom kompaniyasi rasmiylari xalqaro paketli kommutatsiya markazi komplekslarining umumiy o'tkazish qobiliyati 10 barobarga, ya'ni soniyasiga 110 gigabitdan soniyasiga 1200 gigabitgacha o'sganligini jurnalistlarga ma'lum qilgan edi. Bu esa yakuniy iste'molchi bo'lgan aholiga emas, balki internet xizmatlarini taklif etuvchi provayderlarga yetkazib beriladigan tezlikdir. Xo'sh, provayderlarga yetkazib beriladigan internet tezligi 10 barobarga oshgan ekan, unda odamlar nega yil bo'yi sifatsiz internetdan shikoyat qilib keldilar? Bunga javobni yana o'sha uchrashuvda O'zbektelekom kompaniyasi vakillari berib bo'lishgan edi. Kompaniya matbuot kotibi Aleksandr Suchkov odamlar internet tezlashganini sezmaganini, uylar, ofislarga o'rnatilgan qurilmalarning bunday yuqori tezlikka javob bera olmasligi bilan izohlagan. Keling, bugun har birimiz internetdan foydalanish uchun ishlatayotgan qurilmalarni tekshirib ko'ramiz. Mening uyimga 100 ming so'mlik tarif asosida ishlovchi optik tolali internet tushirilgan. Bunday internetni ko'plab odamlarning cho'ntagi ko'tara oladi albatta. Mening provayderim mazkur tarif asosida kunning birinchi yarmida soniyasiga 50 megabit, ikkinchi yarmida esa 10 barobar sekin, soniyasiga 5 megabit internet tezligini taqdim etadi. Siz ko'rib turgan birinchi natija erta tongda olingan bo'lsa, ikkinchisi tushdan so'ng tasvirga tushirilgan. Umuman olganda Toshkent shahrida optik tolali internet bilan muammo deyarli yo'q. Tezlik ham yaxshi, narx ham uncha qimmat emas. Eng muhimi, internet tezligi keskin o'ynamaydi. Ammo mobil internetning ahvoli qanday? Mamlakat bo'ylab simli internet faqat Toshkent shahrida nisbatan yaxshi rivojlangan. Viloyatlarda esa asosan mobil internetdan foydalanishga to'g'ri keladi. Men 4G tarmog'i asosidagi mobil internetni kunning turli vaqtlari davomida tekshirib ko'rdim. Natijalar esa ko'rib turganingizdek bir-biridan keskin farq qiladi. Bu mobil internet tezligi barqaror emasligidan darak beradi. Keling, endi asosiy savolga o'tamiz. O'zbekistonda 2019 yilda internet chindan ham tezlashdimi? Men internet tezligini tekshirib ko'rganim SpeedTest xizmatining 2019 yil dekabr oyidagi hisobotida O'zbekiston mobil internet tezligi bo'yicha 140 davlat ichidan 134-chi, simli internet bo'yicha esa 177 davlat orasida 108-chi o'rinni egallaganini ko'rish mumkin. Hisobotda O'zbekistonda internet holati juda kichik raqamlarda o'zgargani ko'rsatilgan. Ushbu video tayyorlanishidan avval BBC o'zining ijtimoiy tarmoq sahifalarida mushtariylarga internet so'nggi 1 yil ichida tezlashdimi degan savol bilan murojaat qildi. Qoldirilgan javoblarning aksariyati esa ijobiy ma'noda bo'lmadi. Odamlarning internet yuzasidan shikoyati davom etar ekan, innovatsiya va xorijiy investorlarni mamlakatga jalb etish, tadbirkorlik va ta'limni rivojlantirish borasidagi rasmiylar gaplari fonida mamlakatdagi internet ahvolini yaxshilash zaruriyatiga e'tibor berayotgan insonlar ko'plab topilmoqda. Telegramdagi Zametka ekonomisti kanali muallifi shunday yozadi: "Tashqarida 2020 yil. Inson uchun internet xuddi ovqat, suv, elektr energiyasi va gaz kabi eng birlamchi asosiy zaruriyatlardan biriga aylangan. Maslow piramidasidan bilamizki, ushbu ehtiyojlarni qondira olmagan insonga boshqa narsalar mutlaq ikkilamchi, keraksiz bo'lib tuyuladi." Internetdan doimiy foydalanuvchi inson sifatida shuni aytishim mumkinki, haqiqatan o'tgan yil davomida O'zbekistonda internet tezligi ma'lum darajada oshgani sezildi. Narxlar arzonlashgani kuzatildi. Ammo bu rasmiylar so'zlayotgan taraqqiyot uchun yetarlimi? Zamonaviy dunyoda yuqori tezlikdagi internet talab etuvchi bizneslar ehtiyojini O'zbekistondagi internet tezligi qondira oladimi? Mazkur tasvirda BBC'ning Londonda joylashgan ofisidagi internet tezligini ko'rishingiz mumkin. Qanday xulosa chiqarish esa o'zingizga havola.